Qidiremiyim, çıxar. Bu yerlik ayollar juda kuchli. Avcham dard qalbish tutdi. Afruza Pokistondagi Vohon vodiysidagi cho'pon ayollaridan biri. Har yozda ular podalarni tog'lardagi yaylovlarga olib ketib boqishadi. Biz Afruza bilan Ulug' Pomir tog'lari qo'yiniga oxirgi safarida hamroh bo'ldik. Dengiz sathidan 500 metr balandlikka yo'l 3 kun vaqt oladi. Juda qiyin ish. Har birimiz 20 kilogram yukni olib chiqishimiz kerak. Ayni vaqtda podani ham boshqarishimiz kerak. Vohon jamoasi bundan 20 yil avvalga qadar tashqi dunyodan uzilgan edi. Zamonaviy jahonda oddiy narsaga aylangan mavodlar ularga yetib bormagandi. Erga tekkan vaqtim hamma qo'y yoki tog' eshkisi terisidan qilingan poyafzor kiyardi. Qishloqdan ketgan akam mening to'yim uchun hadya sifatida bir poyafzor yuborgandi. Odamlar o'sha poyafzorni tomosha qilgani kelishardi. Keyin boshqalar bu poyafzorni to'ylari uchun ijaraga oladigan bo'lishdi. Asrlar mobaynida yoshi qari ayollar yoz faslini Pomir tog'larida o'tkazishgan. Bu tog'lar jahondagi eng baland tog' tizimlaridan biridir. Bu yerga kelgan ayollar juda kuchli. Biz Pomirda keksalar bilan birga yashardik. Mol qo'ylarga qarab qatiq sariyog' tayyorlardik. Keyin qishlog'imizga qaytardik. Hayot tarzimiz, madaniyatimiz shunday edi. Hamma narsani juda tejamkorlik bilan ishlatardik. Ayol cho'ponlar faoliyati va sut qattiq mahsulotlardan tushgan mablag'ga vodiydagi yagona yo'l qurilgan. Shunday qilib, Shimshol qishlog'i banihoyat tashqi dunyo bilan bog'landi. Avvallari bosib o'tish uchun bir necha kun kerak bo'lgan yo'l bir necha soatlik yo'lga aylandi. Og'ir mehnat qilganimiz uchun hayotimizni yaxshilashga muvaffaq bo'ldik. Shimshol qishlog'i bir avlod hayoti davrida mutlaqo o'zgardi. Hozirda hamma narsa ta'limga bog'liq. Eng og'ir damlarda ham farzandlarimizni o'qitdik. Yangi avlod yangi imkoniyatlarni o'zlashtirmoqda. Men tog'larga sayohat va hatto ov sayohatlarini tashkil qilaman. Onalarimiz ishlagani uchun bizning bu yerda qolishga imkonimiz bor. Agarda maktabga bormay, oliy bilim yurtida o'qishimni davom ettirmasam, hayotim buvim va onamnikidek og'ir bo'lardi. Avvalgi hayot tarzida davom etardi. Jamoada ish taqsimoti o'zgarib, ayol cho'ponlar faoliyati tugab borar ekan, Afruza kabi ayollarning hayot tarzi xotiralaridan butunlay o'chish xavfi ostidadir. Cho'ponlik men uchun nafaqat ish. Pomir tog'lari bilan bizning rishtalarimiz mustahkam. Pomir guldek bir go'zal narsa. Bizning xazinamiz.